Aniq bilaman, bu video рек chiqmaydi, chunki mana shunaqa qishloq joylarda video olinsa, hech qachon video рек ka chiqmagan va hech kim bir biriga tarqatmagan. Xullas, agarda mabodo video рек sizni рек ingizdan chiqib qolsa, sizdan bir dona iltimosim, shundoq obunani bosib qo'ying, jigar. Ha, mana shunaqa blogerlik sohasini hozir boshlayapman. O'tinglarda akkauntimga, agar рек lardan chiqib qolsa, o'tib shuni akkauntimga 5-6 videolarimga shundoq layk bosib, просто komment yozib yuboringlar. Agar malollik kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Hammaga esa rahmat, man от души xursand bo'laman. Agarda man malol kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar. Esinglardan chiqmasin, istoriyamga bitta reaksiya qoldirib, videolarimga to'rtta beshta layk bosib yuboringlar, iltimos. Hammaga esa rahmat, o'rtoqlar. Aniq bilaman, bu video рек chiqmaydi, chunki mana shunaqa qishloq joylarda video olinsa, hech qachon video рек ka chiqmagan va hech kim bir biriga tarqatmagan. Xullas, agarda mabodo video sizni рек ingizdan chiqib qolsa, sizdan bir dona iltimosim, shundoq obunani bosib qo'ying, jigar. Ha, mana shunaqa blogerlik sohasini hozir boshlayapman. O'tinglarda akkauntimga, agar рек lardan chiqib qolsa, o'tib shuni akkauntimga 5-6 videolarimga shundoq layk bosib, просто komment yozib yuboringlar. Agar malollik kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar, o'rtoqlar. Hammaga esa rahmat, man от души xursand bo'laman. Agarda man malol kelmasa, obuna bo'lib qo'yasizlar. Esinglardan chiqmasin, istoriyamga bitta reaksiya qoldirib, videolarimga to'rtta beshta layk bosib yuboringlar, iltimos. Hammaga esa rahmat, o'rtoqlar. Aniq bilaman.